Assalomu alaykum, hurmatli prezident Shavkat Mirziyoyev Miromonovich. Amaliy yordam berishingizni so'rayman. Tuman hokimi bizni quriladigan savdo do'konimizni surib tashladi. Hozirda mening qonuniy huquqlarim buzilib kelmoqda. Biz qurilgan savdo do'konining o'rni fuqaro Cho'liyev va Boliyevga tegishliligi aniqlandi. Assalomu alaykum, hurmatli prezident Shavkat Mirziyoyev Miromonovich. Men Jizzax viloyati Forish tumani MFE Qo'lba qishlog'ida yashovchi fuqaro Amonov Shohobbos bo'laman. Sizga murojaat qilishimdan sabab undan 4 yil oldin 2019-yil Forish tuman hokimligi Amir Temur ko'chasida joylashgan savdo do'konlarini buzdirib, Forish tuman kadastr agentligining da'vo arizasi bilan Forish tuman fuqarolik sudiga da'vo arizasi kirgizilgan. Bu arizada onam Qazaqova Barnoga tegishli savdo do'koni buzilishi belgilangan. Qo'shni do'kon Narziyev Abror akaning do'koni bilan devori bir qo'shib qurilganligi sababli qo'shni do'konga ham ziyon yetadi. Bu yetkazilayotgan zararlarni kim qoplaydi? Yuqoridagilarga ko'ra sizdan bizning mulkiy huquqimiz buzilganligi, ya'ni savdo do'konlarimiz hech bir huquqiy hujjatlarsiz, og'zaki topshiriq bilan majburiy ravishda buzdirib yuborilganlik holati bo'yicha tergov yo'li bilan aniqlab, aybdor shaxslarni javobgarlik masalasini hal etishda amaliy yordam berishingizni so'rayman. Jumladan, tuman hokimi Abduvali Saidovich Mustonov, qurilish bo'yicha hokim o'rinbosari Amirov Farrux Olimovich, arxitektura bo'limida Zuftorov Oybek, eski savdo do'konimiz buzilgandan keyin bizga tegishli bo'lgan yer maydonidan qurilish qilmaysizlar deb tuman hokimligi tarafidan buzdirilgan do'konimiz o'rnidan qurmoqchi bo'lgan paytimizda tuman hokimi Mustonov, qurilish bo'yicha o'rinbosar Amirov kelib, arxitektura bo'limini olib kelib, bu yerda bozor hududi, park bo'ladi, bolalar maydonchasi bo'ladi. Bolalar maydonchasini darvozasi katta bo'lishi kerak deb bizga tegishli bo'lgan savdo do'kon yerini qisqartirib, surib o'lchab berdi. Biz o'zim qarshiligimizga qaramasdan, o'zimizni yerimizdan, joyimizdan quramiz deyishimizga qaramasdan bizni quriladigan savdo do'konimizni surib tashladi. 2022-yilga savdo do'konini qurib bitkazdik. 2022-yilga kelib kadastr agentligi tomonidan noqonuniy qurilish deb Forish tuman fuqarolik sudiga da'vo arizasi kirgizildi. Forish tuman fuqarolik sudi noqonuniy qurilish deb 2022-yil 23-fevralda buzilishga qaror chiqardi. Hozirda mening qonuniy huquqlarim buzilib kelmoqda. Menga amaliy yordam berishingizni so'rayman. Yana bir narsani ta'kidlab o'tmoqchimanki, biz qurilgan savdo do'konining o'rni fuqaro Cho'liyev va Boliyevga tegishliligi aniqlandi. Fuqaro Cho'liyev va Boliyevning murojaatiga asosan Forish tuman kadastr agentligi fuqarolik sudiga da'vo arizasi kirgizdi. Da'vo arizasida noqonuniy qurilgan savdo do'koni deb belgilandi. Qanday qilib noqonuniy qurilgan bo'ladi savdo do'koni? Bizga tuman arxitektura bo'limi yer savdo do'koni qurgan yerimizni o'lchab berib, qurilishga ruxsatnoma berib, hamma hujjatlarimiz bo'lishiga qaramasdan noqonuniy qurilish deb belgilanyapti. Menga yetkazilayotgan zararni kim qoplaydi?